Buri nega terisidan ajradi? Koreys xalq ertagi. Bir falokat yuz berib, hayvonlar shohi yo'lbars og'ir kasalga chalinib qolibdi. U o'z g'orida yotib, shunaqangi o'kirarkanki, o'rmonning narigi chetida yashaydigan quyon qo'rqqanidan shalpang quloqlarini panjalari bilan yopib, qayerga qochishini bilmay qolarkan. O'rmondagi jonivorlarning o'z hukmdorlariga dori izlab yelib yugurishlaridan biron naf chiqmabdi. Kundan kunga yo'lbarsning ahvoli og'irlashaveribdi. Shunda hayvonlar shohining bosh vaziri bo'lmuş bo'ri hukmdor bilan vidolashish fursati yetganini e'lon qilibdi. Yo'lbars yashaydigan g'ordan kun bo'yi hayvonlar oyog'i uzilmabdi. Har biri kirib ta'zim bajo qilarkan. Uning tezroq shifo topishini tilarkan. Oqshomga borib, shoh huzuriga bitta hayvondan bo'lak hamma kelib ketgani ma'lum bo'libdi. Shoh ziyoratiga birgina sariq tulki kelmagan ekan. U doim bo'rining ustidan kulib, bosh vazirimiz eng jaydari itga o'xshaydi deb yurgani sababli bo'ri unga ichida kek saqlab yurarkan. Tulkining kelmaganini aniqlagan bo'ri g'orga kirib boribdi. Ey buyuk shoh, qo'l ostingizdagilarning barchasi oyog'ingizga bosh urib, sizga sihat va salomatlik tilashdi. Faqat bittagina hayvon o'z burchini unutdi. Kim ekan u? Ha! O'kirdi yo'lbars. Kimligini ayt menga hozir. Ey adolatli shohim, bu tulkidir. Ha, u o'limga loyiq. To'g'ri. Uni topkinda, tilka-tilka qilib tashla. Va salom. Suyunib ketgan bo'ri g'ordan otilib chiqibdi-da, tulki yashaydigan tomonga qarab ketdi. Tulki esa bu paytda g'orga biqinib olib, u haqda bo'ri nimalar deganini eshitib yotgan ekan. Bo'ri ko'zdan g'oyib bo'lgach, tulki g'orga kirib, betob shohga odob bilan salom beribdi. "Seni kim kiritdi bu yoqqa?" qichqiribdi yo'lbars. "Sen meni ziyorat qilmaslikka qanday jur'at etding?" Tulki mayin ovozda so'zladi. Cho'ringiz ne sababdan kechikkanini eshiting, ey ulug' shoh. Barcha jonivorlar allaqachon huzuringizga kelib, sizni ziyorat qilib ketishibdi. Ammo ularning birortasi sizga shifobaxsh dori keltirmabdi va sizning mushkulingizni oson qilish haqida o'ylab ham ko'rmabdi. Bu gaping rost, debdi yo'lbars. Ularning birortasi bu haqda g'ing deyishmadi. Tulki davom etibdi. Hol ahvol so'rab qo'yish qiyin ish emas. Ammo bundan hali hech kim tuzalib ketmagan. Men kechayi kunduz o'ylab, sizni sog'aytirish yo'llarini izladim. Ko'plab mamlakatlarga bordim, mashhur tabiblarga uchradim-da, kasalingizni daf qiladigan dorini topdim. Shu sababli huzuringizga kechikib qoldim. Ulug' shoh bu so'zlarni eshitgan hukmdor suyunganidan hayqiribdi. Bo'ri hukmini bajarishga ulgura olmagani qanday yaxshi bo'libdi. Qani, tezroq dorini ber. Agar undan naf topsam, seni bosh vazir etib tayinlayman. Tulki shunday debdi. Mashhur hindi tabibga duch kelgunimcha o'nlab yurtni kezdim. Undan mening hukmdorim tog'lar va o'rmonlar shohi sog'lom va baxtiyor bo'lmog'i uchun nima qilmog'i lozimligini so'radim. Taniqli tabib shunday dedi. Yo'lbars 10 kun davomida kechasi uxlaganda bo'rining terisini yopinib yotsin. O'shanda u yana sog'lom bo'ladi. Tulki shu so'zlarni aytarkan shohga ta'zim bajo keltiribdi-da g'orni tark etibdi. Yo'lbars esa shu zaqotiyoq bo'rini topib, terisini shilib olishni buyuribdi. Bo'ri terisini o'ranib olgan o'rmonlar shohi tuzalib ketishini kuta boshlabdi. Tulki esa bu orada
ko'ch-ko'ronini yig'ishtiribdi-da, boshqa o'rmonga ko'chib ketibdi. Yo'lbars 10 kechayu 10 kunduz bo'ri terisini yopinib yotibdi. Ammo ahvoli o'nglanmadi. U tulkining laqillatib ketganini anglaganda kech bo'lgan ekan. O'rmonni qancha kezishmasin, tulkini topisha olmadi. Bo'ri esa qilmishiga yarasha jazosini olibdi. Ha, kimki birovni qaqshatishni istasa, o'zi terisidan ajralar ekan. Kitob.uz virtual bilimlar manbai.